dadasıdır və adalet üçün kürəşəmiz. Biz qorqanımızdı gəpirəmiz. Şazodanın sobuq turmuşu ortağı, xonanda Lolanın otası, Tarona Records kompaniyası asosçısı Ravshan Yoldoshev vafot etdi. Bu haqida Qalampir UZ hamda jurnalist Jasur Hamrayev xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, Ravshan Yoldoshev 30 mart kuni yurak xurujidan vafot etgan. Ravshan Yoldoshev 1961 yili 2 aprel kuni tug'ilgan. Uning birinchi turmushidan 4 nafar, 3 qiz va 1 o'g'il farzandi. Shahzoda bilan turmushidan 1 o'g'li bor edi. Ravshan Yoldoshevning to'ng'ich qizi, xonanda Lola ayni vaqtda Rossiyada yashaydi. Manbaning qayd etishicha, Yoldoshev Toshkentdagi uyida yurak xurujidan vafot etgan. Ravshan Yoldoshev 5 farzandning otasi edi. Ma'lumotlarga qaraganda, marhum Ravshan Yoldoshev asli xorazmlik. U qayerga dafn etilishi yuzasidan hozircha aniq ma'lumotlar yo'q. U 90-chi yillar o'rtalarida Tarona Records kompaniyasiga asos solib, ko'plab yangi ovozlarning san'at olamiga kirib kelishiga zamin yaratgan. Jumladan, Setora, Bolalar, Jonim guruhlari. Xonandalardan Shahzoda, Sharof Muqimov, Nilufar Usmonova, Shohruh Xon, Shohruh Reper, Shoira Otabekova, Shahriyorning faoliyatida Tarona Records'ning hissasi katta. Shahzodaning aytishicha shunday degan edi. Ravshan menga uylanmoqchi ekanligini birinchi bo'lib Lolaga aytgan. Xonanda Shahzoda jurnalist Jasur Hamroyev bilan Facebook orqali jonli ravishda muloqot qildi. Muxlislar xonandaga o'zlarini qiziqtirgan savollarni berish imkoniga ega bo'ldi. Muxlislardan biri Shahzodaga turmush o'rtog'ingiz bilan sevib turmush qurganmisiz deb savol berdi. Xonanda mazkur savolga javob berar ekan, turmush o'rtog'i xonanda Lolaning otasi Ravshan Yoldoshevning oilasini buzgani haqidagi mishmishlarga ham barham berdi. Ravshan Yoldoshev rafiqasi bilan 1998 yilda ajrashgan. O'shanda men u bilan tanish emasdim. Men Ravshan bilan 2000 yilda tanishganman. U 6 yil davomida mehrimni qozonishga harakat qilgan. Men vijdonlilik, intizom va haqqoniylik doim birinchi o'ringa qo'yadigan oilada katta bo'lganman. Shuning uchun ham u meni o'zining vijdonli, chiroyli qalb egasi ekanligi bilan mehrimni qozondi. Agar biror inson birinchi nikohida topolmagan baxtini ikkinchi nikohida topsa, men buni to'g'ri qabul qilaman. Men qandaydir sabablarga ko'ra birinchi oilasi bilan ajrashganlarga qarata aytmoqchiman. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotda birinchi oilasi bilan ajrashib, ikkinchi marta mustahkam oilaliklar bunyod etilgan holatlari ko'p uchraydi. Ravshandagi og'ir vazminlik, o'ylab ish tutish, kam va past ovozda gapirishi kabi xislatlar menga manzur bo'lgan. Bundan tashqari, eng asosiy jihat esa u yaxshi ota. O'shanda men u bilan tanishganimda ajrashgan bo'lishiga qaramay, farzandlarini jonidan ortiq yaxshi ko'rishi e'tiborimni tortgan. U bolalarni juda ham yaxshi ko'radi. Aqlligi, bolalarni sevishi va albatta uning mehr to'la qalbi meni o'ziga rom etgan. Turmush o'rtog'ingizning birinchi nikohidan bo'lgan farzandlari sizlarning turmush qurishingizga qanday munosabat bildirdi degan savolga Shahzoda quyidagicha javob berdi. Hamma Shahzoda Lola bilan dugona edi. Keyin uning otasini tortib oldi. Oilasini buzdi deb gapirishadi. Ravshan meni Lola bilan o'zi tanishtirgan. Biz u bilan Sevinch filmida birga suratga tushganmiz. Ravshan o'shanda men bilan uchrashib yurardi. Ravshan menga uylanish haqida birinchi bo'lib Lolaga aytgan. Ravshan Lolaga onang bilan afsuski munosabatlarimiz yakun topdi. Men aynan Zilola bilan oila qurmoqchiman degan. Ravshanning aytishicha, o'shanda Lola juda ham xursand bo'lgan. Otasiga uni baxtli bo'lishni istashini aytgan.
Shundan so'ng biz Lola bilan tez-tez gaplashadigan bo'ldik. Keyin u turmushga chiqdi. Biz uning to'yiga bordik. 5 yil uning ijodida tanaffus bo'ldi. Keyin esa bizning munosabatlarimizga nimadir bo'ldi. Nimaligini bilmayman. Deya o'z fikrini bildirib o'tgan edi Shahzoda. Tarona Records kompaniyasi shu vaqtgacha Shahzodaning bir nechta yakkaxon konsert dasturini Xalqlar do'stligi saroyida o'tkazgan. Bugungi kungacha uning 13 audio albomi sotuvga chiqarilgan. Sovrinlari Tarona taqdimoti 2003 marosimining yilning eng yaxshi sahna qiyofasi hamda yilning eng yaxshi ayol qo'shiqchisi nominatsiyasi sovrindori. Tarona taqdimoti 2004 marosimining yilning eng yaxshi albomi nominatsiyasi sovrindori. Tarona taqdimoti 2004 marosimining yil qo'shig'i nominatsiyasi sovrindori. Qisqacha ma'lumot. Ismi sharifi Zilola Musayeva. Tug'ilgan kuni 1979 yil 28 iyul. Faoliyat yurituvchi ishxonasi shu vaqtgacha Tarona Record studiyasi bo'lgan. Hozirda o'zining shaxsiy studiyasi mavjud. Yoqtirgan rangi oq va qizil. Yoqtirgan soni 3 va 7. Yo'nalishi yakkaxon tarzda kuylovchi xonanda. Taxallusi Shahzoda. Yoqtirgan qo'shiqchisi o'zbek estradasidan Yulduz Usmonova. Yoqtirgan qo'shiqchisi chet el estradasidan Seal, Sting, Collins va rossiyalik qo'shiqchi Dusha. San'atkor dugonalari Nilufar, Shahnoz, Shahzoda Butayeva, Setora guruhidagi, Deneyra, Shahzoda Matchanova. Ko'p mablag' sarflagan klip Kechalar. Duetdoshlari Lola va Rustam Sadullayev bilan Saldati, Ravshan Sobirov Sevmay, Shohrux reper Qayt, Shahriyor reper Birinchi Sevgi, Shohruxxon Shoshma To'xta, Unutolmadim, Yayra, O'zbekiston Jasur Gayipov, Super Lady, Bojalar Maqtanchoq, Ulug'bek Rahmatullayev Rashk, Alisher Fayz Qilpillama, Benom Kechalar, Sevgi Mahzun, DJ Smash, Mejdu Nebum Izimloy va bir qancha chet el qo'shiqchilari bilan qo'shiqlarni birgalikda kuylagan. Ijodiy birgalikda faoliyat yuritadi. Shahnoz, Ravil Gimazuddinov va Surat Karimov. Kliplari suratga oldiradi Yodgor Nasirov va Jasur Shametovga. Shaxsiy veb-sayti www.shahzoda.uz. Yoqtirgan ichimligi kofe yoki Coca-Cola. Sevib iste'mol qiladigan ovqati pizza yoki kotlet bilan pyure. O'zi ijro etgan qo'shiqlarning eng sevimlisi O'kinch. Bosh rollarni ijro etgan filmlari Tohir va Zuhra, Sevinch, Sarvinoz, Voydod Sumalak, Fatima va Zuhra, Sarvinoz 2, Majruh, O Maryam Maryam rollari maromiga yetkazib ijro etilgan. Muntazam ravishda foydalanadigan parfyumi Lacoste. Hayotdagi shiori hech narsa qilib bo'lmaydigan ishning o'zi yo'q, faqat intilish kerak. Yomon ko'rgan odati kechga qolish, bachkanalik va aytilgan so'zining ustidan chiqmaslik. Oilasi, ota-onasi, akasi va 2 o'g'li bor. O'zining yakkaxon konsert bergan joylari Amerika, Rossiya, Afg'oniston, Qozog'iston, Tojikiston, O'sh, Qoraqalpog'iston va yurtimizning barcha viloyatlari. Burji Arslon. Mukofotlari 2003 yilda 2, 2004 yilda 1, 2005 yilda 1, Tarona sovrindori bo'lgan 2006 yili Shuhrat unvoni bilan taqdirlangan. Muxlislariga tilagi, men doim muxlislarimning ishonchini qozonish uchun harakat qilaman. Muxlislarim borki, men borman. Doimo baxtimga sog' bo'lishsin. 1979 yilning 28 iyul kuni Zilola Musayeva, ya'ni Shahzoda tavallud topgan kun. 1980 yildan to 1987 yilgacha otasining Moskvada o'z ish faoliyatini yuritganligi sababli butun oila a'zolari bilan u yerda turishgan. 1987 yil Toshkent shahriga qaytib keldi. 5 sinfgacha u 8 o'rta maktabda tahsil oldi. Keyin esa 307 gimnaziya maktabiga o'tkazildi. Aynan shu yerda u Natella Aziza Xalilova bilan tanishib olgan. Shu yildan boshlab ularning do'stligi boshlangan. 1997 yilda u a'lo baholar bilan maktabni bitirdi.
1999 yili Kiyev davlat universitetiga kirdi. Lekin musiqa san'ati ustun kelib, u o'qishni tashlab yubordi. Shu yili taniqli aranjirovkachi hamda bastakor Vagif Zakirov Zilola bilan Natellaga jonim guruhini tashkil qilish taklifini berdi. Birinchi 2 oy davomida o'tib ketadi deb nomlangan albomni yozib bitirdi. So'ngra yangi hitga aylangan Qarama ko'zlarimga deb nomlangan qo'shig'iga BVS studiyasi tomonidan klip suratga tushirildi. 2000-yilda Jonim guruhi o'z faoliyatini tugatdi. 2001-yildan boshlab Tarona Records kompaniyasi Zilola Musayevaga o'z ish faoliyatini Shahzoda taxallusi ostida davom ettirish taklifini qildi. Ayni damda Shahzodaning hozirda o'zining shaxsiy ovoz yozish studiyasi bor. Tarona Records kompaniyasi bilan esa shartnomani bekor qilgan. Shahzodaning onasi Merixta Musayeva filolog, rus tili va rus adabiyoti o'qituvchisi. Otasi Bahodir Musayev falsafa fanlari doktori. Akasi Erkin Musayev tadbirkor. Turmush o'rtog'i asli xorazmlik bo'lgan Ravshanbek Jumanazarovich Yo'ldoshev. Tarona Records studiyasi asoschisi va rahbari. O'g'illari Xalid va Solih Yo'ldoshevlar. Biz marhum Ravshanbek Yo'ldoshevning oila a'zolariga o'z hamdardligimizni bildiramiz.